Mana bu oldu şu Matiz 222 paramızda RGB tayyor bo'ldi va qo'yilgan holati. O'sha yon tarafida ko'rinishi o'sha mana shu oddiy pult bo'ladi, mana shu oddiy soddagina pult, keyinchalik sensor qilamiz xudo xolisi. Bu o'sha xohlagan rangingizni qo'ysanglar bo'ladi. Mana qizili. Xohlagan xolisingizda buni igrovoy podsvetkasi bor. Oliga rang chiqadi. Shu uzoqdan ko'rinish. Lekin rangi ham berizovi ham juda ham zo'r chiqqan mashinaga haqiqatdan matizi mana ochgan bo'ldi. Mana shu Spark bilan guli bir xil. Uchtali pistokli. Hozir boshqa rangni qo'yamiz. Tak. Fiolet visa. И mana shu oqqa. Shu o'zgaradigan bo'ldi. Aylanadigan funksiyasi bor, mana hamma rang o'zi aylanib chiqadi. Mana kim kerak bo'ladigan bo'lsa, telefon qilinglar, hamma ma'lumotlarni telefon orqali beramiz, xolos.